Ey, to'xtang, to'xtang. Mani ismim Afifa, yoshim 20da. Sovchi orqali turmushga chiqib, baxtli yashab kelyapman. Qaynonamning erkatoy kelini, hayotimning egasi, chiroyli kelin kabi blogimni olib boraman. Man bilan zerikish nimaligini bilmaysizlar. Birgalikda judayam chiroyli kunli luklarni yaratamiz. Trend videolardan tortib, kelin luklarni ham topsanglar bo'ladi. Voy, muncha милашка bu парочка lar deb o'yladinglar. Afsuslar bo'lmasinki, ikkita bir xil inson bir-birini toppagan desam ham adashmayman. O'zimizni парочка lar deb o'ylab, har ikki kunda bittasida tansiga tushib turmasak hisob emas. Hamma yoqni portlatib tashlagan o'sha парочка lar ham bizamiz. Borkani yomon ko'rsanglar, bu ketishda yaxshi ko'rib qolishinglar aniq. Sizlar uchun notanish bo'lgan bu oilamizni albatta sizlarga yoqib qoladi. Qani endi mani profilimga tez kirib olinglarchi, bo'lmasam shuncha narsadan quruq qolib ketasizlar.